assalomu alaykum aziz do'stlar, xonimlar va janoblar, hammalaringizga bayramona kayfiyat tilaymiz. Siz bilan birgalikda 3-yanvar sanasida biz, demak, Qo'shtepada G'ulva qishlog'idamiz. Demak, azizlar, Chorvador mahallasini, Chorvador ko'chasini farishta duogo'y onajonisi Adolat onamizni 63 yoshlik payg'ambar to'ylar bilan muborakbod etamiz. Azizlar, payg'ambar yoshiga yetgan aziz onajonimizni Muhammad alayhi vassallam ummatim desin. Allohni sevgan bandalardan bo'lsinlar, dunyodagi jami yaxshi niyatlar onajonimni shaniga bo'lsin deya bugun Shuhrat akamiz, Akmal akamiz, Laziz akamiz musofirda turib barlarda aziz akamizni tabriklarni yetkazamiz. Demak, jannati onajonimizga bundan ortig'iga ham haqlilar. Jon fido bo'lsin, umrlari ziyoda bo'lsin. Qani chiqarga ketdik. Ularni farzandlar tabriklari bilan sevamiz. Ilohim umringiz ziyoda bo'lsin. Eng yomon kuningiz bugungiday o'tsin. Eng avvalo otamlar bilan birgalikda qo'sha qadam qadamlar bo'lib qalbingizni surib yuringlar. Bilasizmi, kim tomonidan sizni tabriklab kelganimizni? Balam tomonidan. Qaysi birlari aziz akamizmi? Albatta, aziz onajon, hamma farzandlarni eng avvalo chiroyli tarbiyalagansiz. Qarang, kechagina bog'ingizda o'yinchoq o'ynab yurgan bolalaringiz bugun ota bo'lib, otani ona bo'lib, onani qadrini tushunib yetib, onajonimni bu mening onam ko'rsatuviga olib chiqmasay, dilimizda armon qoladi. Chunki onam hammadan ham ko'proq shu ko'rsatuvga chiqishga haqlilar. Jonini fidolar qilib yashagan onajonimizga boshimiz yerga tekkincha ta'zimlar qilamiz. Xonadonimiz hayvoni insoni ustuni davlati otajonimiz bilan onamlar qo'sha qarib qo'sha bir bo'lib baxtimizga omon bo'lsinlar degan Shuhrat akamiz, Akmal akamiz, musofirda yurgan hamma tashkiliy ishlardan bosh-qosh bo'lib turgan Lazjon akamiz hamda bag'rizda hozir jonli tabriklari ila hayajonda yonoqlari yonib turgan Azizjon akamizni, qolaversa qizlaringizni tabriklarni yetkazgani keldik. Dunyodagi jami yaxshi niyatlar aziz otam, onajonim uchun bo'lsin. Bular uchun ta'rifga tillarimiz ojiz dedilar. Bitta kontrast qarsagilar bilan tabriklab qo'yamiz aziz onajonimizni.
Onlar izin bozsa. Kolunda geç bozsa o hiç kıl destelerde bu sabır bazıları durmadan kabul eyle. Umringiz uzun bo'lsa. Rizqingiz butun. Aziz boshingiz omon, to'ringiz tog'lardan deb baland bo'lsa. Bilasizmi? Hal turib musofir farzandlaringiz bizga yozgan nomlariga ko'z tikdik. Aziz onajonim, dadajonim, ular davlatimiz, jannatimiz. Ular balki biz baxtiyormiz. Biz zamon shunday chiroyli tarbiya qilib voyaga yetkazgan. Bizni baxtimizu kamolimizni yaratgan Allohdan so'rab, o'zi emas, faqat farzandlarini degan. Hamma farzandlarni birday yaxshi ko'rgan. Qarang, bolam, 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 chaqam deb faqat biz uchun yashadilar u. Ayni o'zlari uchun yashaydigan vaqtda ana endi bizni gelamiz. İzzetimizde, hürmetimizde bozsunlar. İzazımızda bozsunlar. Biz ise onların hizmetlerini kılıp dualarını alaydık. Ahir, otanın duası boşlarına taç. Boşlu kokke git kazı uçur. Onanın duası boyunca tümar. Bugün onamızı, otamızı aylab ganiman bularını duaları ortillerden ha. Dönürlerden ha. Kımak dediler. Eğer aziz otocuğum mümkün olsa onamdan yollardan turvalayın. Bugün bulabiliyor yollarda fakat siz yarışırsınız. Umriler uzun bolsun. İyi abalo yukarıda etkenimizde uzayla koşacak kariyle. Farzatlarız. Bulasın. Bu zaman şu veçi oraya tabiye kıyan dede canımla ona canımla. Aynısı şu bugün 63 yaş. Her yıl kilur mıydı bu yaş? Hamma geyem. Nasib qilavermaydi bu yoshga kirish. Kelib onajonimizni qizlar cho'kib qo'ylarga duolarga olgan bo'lardik. Muqaddas bu sanatni peshonamizga qo'yganlarida dunyodan bahra olgan bo'lardik. Dunyoni yorishganini qalban his qilardik. Onajonimiz bir jilmayib tabassum qilsalar haqiqatdan bizni vujudimiz yangraydi. Aziz onajon. 63 yoshlik
payg'ambar yoshlaringiz, payg'ambar to'ylaringiz muborak bo'lsin. Uchala, to'rtala qush qanot o'g'illaringizni kechiring ona. Bugun yoningizda uchta farzandingiz yo'q, musofir tirikchilik ruzg'or g'ami qurib ketsin. Kelib duoingizni ololmadim. Mehr to'la ko'zlaringizni bugun yoshlatib qo'ygan farzandlaringizni kechiring ona. Sizni judayam yaxshi ko'ramiz dadajon, onajon. Toki dunyo bor baxtimizga omon bo'linglar. 100 yoshlarga kiringlar ilohim. 100 ga kirganlaringizda kelib farzandlaringiz. Hammamiz bir bo'lib chiroyli do'stlaringizni davrasida to'ylama qilib beraylik. Niyatlarimiz bor hali hojlarga jo'natish hoji ota, hoji onajon bo'linglar. Dunyodagi hamma yaxshi niyatlarda bugun faqat sizday duo qo'y, qayboni, padar buzurg'vorimiz. Farishtamiz, xonadonimiz farishtasi, jannati onajonimizga tilak izdilar. Albatta, siz uchun aziz onajon, payg'ambar yoshga kirganingiz uchun farzandlaringiz nomidan ikki misra she'r o'qib bergimiz keldi. Ayniqsa bu she'r o'qishimizni Lezzat akamiz ko'proq xohladilar. Nafosat kelinoyimiz bilan, Shuhrat akamiz, Akmal akamiz, Aziz akamiz, albatta ko'rar ko'z qizlaringiz hammalari sizga yaxshi niyatlarni tiladilar. Bunaqa yillarni ikki to'shtasini ko'rsinlar, 120 ga kirsinlar, farzandlari 100 ga kirganda boshlarida bosh bo'lsinlar. Nabiralarni to'ylarda, to'rlarda tursinlar, axir ular bizni hayotdagi eng qimmatbaho boyligimiz dedilar. Quyoshimsiz, boshim uzra, nur sochgan. Qanotimsiz sahrolaru qirdan oshgan. Jigarbandim, jigarbandim baxtin debon, jondan kechgan, jondan suygan, mehribonim, onajonim. Aytgin, pandu hikmatingiz ko'p hikmatdir. Oq suti pok tarbiyangiz beminnatdir. Borligingiz, borligingiz yuragimga bir davlatdir. Jondan suygan, mehribonim, dadajonim, jondan suygan mehribonim, onajonim. Kelsa, kelsaniki zahmat hargiz qoshingizga. Asrab, asrab bizni ko'targingiz boshingizga. Azimanmi, azimanmi onajonim bu tomchi ko'z yoshingizga. Jondan suygan mehribonim, onajonim. Siz bo'lsangiz yashnaydi mudom qalbim o'yib, siz bo'lsangiz yangrar ko'nglimda kuyim. Qarzdorman, qarzdorman onajonim oldingizda bir umr bo'yi. Jondan suygan mehribonim, dadajonim, jondan suygan jannatimsiz onajonim. Siz mening makkamsiz, madinamsiz, tillolarga alishmasman, siz mening xazinamsiz. Borligingizni o'zi bizni davlatimiz, duoyingiz esa g'ururu savlatimiz deya mashhurda chiroyli izhorlar. Bugun musofir farzandlaringiz, bag'ringizdagi barcha farzandlaringiz kuyovu kelinlaringiz nomidan edi. Bitta bir oz qarsagina bo'lsin. Ilohim, aziz onajon, bilasizmi, farzand hozir ayni daqiqalarda musofirda yurgan farzandlaringizga bitta narsa yetishmayapti. Otaning duosi, onaning duosi. Axir deyishadi qalamda, otaning onaning duosi hamma narsaga qodir. Shunday ekan, davlatlari, savlatlari, qiblagohlari, sajdagohlari eng avvalo shu xonadoni qayvoni insoni, sizni bir umrlik yo'ldoshingiz, sirdoshingizni sizga nisbatan tilaklari hamda musofir farzandlariga dildagi istaklarini bildirib qo'yishlariga ruxsat bersak, bitta gudras qarsagi ilar bilan marhamat. Oğlum bağır, sizlere bırakmak, gidelere şükür, teşekkür. Afasınlar, hamas çoğusun, mutlusun. Gerçekten ekberler var, çoğusun.
Olayım oğlumdasın, bizi. Albatta, hayıcan da, aziz otacan. Kuzizde hazır mihari yaşları, soğunç yaşları. Karide, hazırlarım bağlamda bulsaydı, turkuz tuvalya gelini karşı olsaydı diken, kalbizden keçim bala ödüyotken bulsa acıbimez. Albatta bunu, Şuhrat ekemez, Akman ekemez, Lezze ekemez, çindirden korkladılar. Lekin, bilasiz tirikchilik, ruzg'or, tashvish, bola chaqa, qurib ketsin hammasi qanot qoqib uchib uy tomon kelgilari keldi. Lekin albatta va'da berdilarki, kelasi yilda nasib bo'lsa, kelib dadajonimni, onajonimni jonli tabriklaymiz. Halol topilgan yaxshi kunlarga buyursin-u, tug'ilgan kunlarini bundan ham katta qilib, chiroyli davralarda qilib beramiz deya niyatlar qildilar. Ilohim, otaga onaga qilinganini ajrini yaratgan Alloh berar ekan. O'zini hukmiga topshirdi. Farzandlaringizni topganlari oltin bo'lsin. Qaytsin. Qaytar dunyo qaytkiligini qilsin u. Shu kunlarni ko'rganingizda faqat quvonchdan, baxtdan, quvonib, rohatda onamiz bilan rohatlanib yashang. Endi aziz onajon sizga aziz farzandlaringizga nima demoqchi bo'lsangiz, keyin hammasini batafsil yoritib berasiz. Biz esa unutilmas lahzalarga muhrlab qo'yamiz. Allah'a amin. Şu keçeni taşkın kıyan balalarımına kattadan katta rahmet etmem. Allah'ım ola kuşa karısın. Balalarım huzurunu kursun. Hemşe güzel deygene kuşa karı bir farzarda bir dolar kubuzsun. Şu keçeni taşkın kıyan oğul kızlarımına katta bunda dörtçülük bulamam. Bildiremem. Sizlerce hem şu katları katta rahmet. Sizlerine hem kirip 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 tabirle gelmeniz için. Bu yılda kutlu 40 yedin 22. yıl hammalaringizga baxt va omad keltirsin. Ishlaringizga rivoj keltirsin hammalaringizni. Uzoqdagi safardagi balalarim doyo xudovonda oy borib omon ketgina bergish vaqtiga balalariga egalik qilishni Allohdan so'rab qolaman ulardan men. Rahmat aziz onajon, duolaringiz ilohim hammamizni qo'llab bersin. Qo'shchanoq bayramlaringiz, shukronali kunlaringiz Muhammadga ummat bo'lgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Otamiz bilan 70'lerden ötüyler, 80'lerde sakreler, 90'lerde toplaşıp 100 bulan yüzleşiyler o. Yine hana dolar izge, Hacı Atacan, Hacı Anacan tuyden ve böyle bulsun bir iş baktı ge, müyesser kısın, kuş kanat farzatlarıyız, mihirli, murumatli, akıbatli, kızı oğullarıyız, kiyo vakileleriyiz. Bir geleyi de haç tuylar izge başlasın o, yaşı kullar izge, kumaşlı ilaçlar izge, hemşe bu minin ona hizmet izge shay bo'lib tursin. Endi aziz onajon, bilasizmi, bugun haqiqatdan barcha farzandlaringiz, musofir farzandlaringiz, qizil o'g'illaringiz nomidan aynan bu tashkiliy ishlarda lazzakamiz bosh bo'lganlar. Keling, bularga bir kichkinagina tayyorlangan sovg'alar bor. Bilasizmi? Albatta, Allohni bilish uchun qalbni Allohga yutqazuvchi, iymonni butlaguvchi, qolaversa, yaratgan Robbimni yer yuziga biz mo'min musulmonlarga yuborgan eng buyuk tuhfalardan bittasi muqaddas kalomi Qur'on. Bitta g'udras qasdagilarga topshirib qo'yamiz. Farzandlaringiz ataylab siz uchun tayyorlagan maxsus tortlari bor. Dadam bilan onam bizni bemannat mana shu kunga yetkazib qo'ydilar. Endi bundan buyon hayotlari shirin, rohatlanib yashasinlar dedilar. Keling, aziz otajon, onajonimiz, adolat onajonimizni qo'llarda mahkam tutib, shu chorpoyamizga borasiz-u, bir kelin kuyov davrini yodga olib, bir-biringizga hayot shirinliklarini ulashasizlar. Qani bir kelinglar, qo'llaringizni ishlating. Thank you.
uchala musofada turgan farzandlaringiz. Bugun bag'ringizni to'ldirib turgan aziz jon akamiz. Hammalarning nomidan keling bitta jonli tabriklarni eshitamiz. Aziz akamizni onajonlarini bugungi payg'ambar yoshlariga jonli tabriklar. Marhamat. Assalomu alaykum, azizlarimizga kelgan mehmonlar, qarindoshlar. Hamda 63 yosh. 80, 90, 100 yoshlarda hammalar shunday bo'lib. Tabrik. Dastur ochiq dasturxon atrofida o'tirish hammaga nasib etsin. Shu uzoq safar yurgan akalarimizni ham ishlariga qo'shib ketsin. Farzandlar baxtiga bosh bo'lib yursin, sog'-salomat bo'lsin, ishlariga rivoj bersin. Otaynam yuzlarga kelsin. Yuzlarga kirganda ham mana shunday oldi xursandchilik bilan bundan-da ko'payib tabriklash hammamizga nasib qilsin. Sizlarga ham katta rahmat. Ishlaringizga omad, charchamang. Rahmat aziz aka. Ilohim yaxshi niyatlar o'zingizga ham hamroh bo'lsa. Endi bilasizmi? Shartimiz shunday. So'z isboti bilan deydi. Keling bitta shu gallalarimiz bo'lsin. Aziz onajon va otajoningizni barcha akalaringiz nomidan davra o'yinlariga tortib chiroyli qilib o'yin qilasiz desam Elmurod ukalari bor deb ketdilar. Endi tomirlarda qonlaringiz bir haqiqatdan tikon qirsa jonlaringiz bir mayli dillarda armon bo'lmasin ikkovimiz shirin tilaklaringiz marhamat. Assalomu alaykum. Bugun davramizga xush kelibsizlar. Opamda payg'ambar 63 yoshimdan tabriklayman. Ilohim, pochchamdan qo'shaqlaring. Nabiralarda, farzandlarda, tevaralarda huzurini ko'rib, 90 yoshda shu davrada, shu xonadonda mana shu ansambl bilan, tez opam bilan hammamizga xudo mana shunday davradagilar tabrik qilish, opajon, nasib qilsin. Farzandlarda huzurini ko'rib, duoat chap bo'lib yurishdi. Davralarda, to'ylarda. Shunday bo'lsin. Rahmat. Hayajon. Albatta hayajonli. Demak, jonli tabriklar. Ana endi bu tabriklardan keyin bir davramizda bu bota chiqib o'ynamasak bo'lmaydi, onajon. Bayram bayramga o'xshasin. Keling, davrani kengroq qiling. Aziz onamiz o'ynasinlar. Onam qand onam o'g'il qiz yo'lingizda payvand onam onam shakar onam qand onam o'g'il qiz yo'lingizda payvand Allah'ım, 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 Allah'ım
Allah ayırmasın aziz anacanımız, umriz uzun, sermazmon busun, kirip geliyotken yengi yıl hamamızge, baht, omad, zafar, kuvonç, soğlik olup gelsin. Xonadonlarımızda hamişe tinçlik, totulik, hukumralik kılsın, dasturxonlarımız to'kin sochilik. Qaning osmonda barokat yomg'irlarini yaratgan yog'dirdi yilimiz barokatli. Hayırlı kelgeni rost bo'lsin. O'zining chiroyli sarguzashtlari, unutilmas kunlari bilan qalbimizga o'rin oladigan yillardan biri bo'lsin. Aziz onajon, bugungi 63 yoshli Muhammadga ummat bo'lgan kuningiz bilan yana bir bor ijodiy guruhimiz, musofada yurgan farzandlaringiz, barchangizga farzandlaringiz, barcha yaqinlar va jigarlar nomidan muborakbod etamiz. Yana bir bor shukronalik kuningiz tangrim bitgan qismati tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shu edi. Ilohim, aziz otajon bitta nonsin sayib, to'ylaringizda yaxshi kunlaringizda sinsin. Musofirda sizni bizni hozir teleekranlarda tomosha qilib turgan uchala farzandingizni, barcha yaqinlaringizni Allohim panohida asrasin. Kelayotgan yilimiz barokatli bo'lib, haqiqatan nima o'ylagan bo'lsalar, o'ylagan niyatlarni hammasiga eshitsin yaratgan. Halol topganlari to'ylarga, imoratlarga, moshinalarga yu farzandlarni baxt kamolini ko'rishga buyursin. Shu kunlarni boshida faqat sizday duo bo'y, dadajoni, onajonisi bor bo'lsalar deya niyat qildiramiz. Xayr qilmaymiz azizlarim. Aman bo'linglar. Yana bir bor bayramona qo'shqaydi sizlarga tilaymiz.